Daretal Оптом bozor Universalni to'rine kelaversangizlar, Furqat Оптом hozir do'konida orqamda ko'rib turgan 160, 170, 120 dan sotilgan sumkalarni 100 ming so'mdan aksiyada olasizlar. Aksiya qachondan qachongacha davom etadi? Videoni oxirida bilib olasizlar. Obunachilar uchun Feromon набор 4 ta narsasi bor ichida 130 dan sotilgan, hozir esa aksiyada 100 ming so'mdan. 100 ming so'mdan sotilgan Pink набор i hozir 70 ming so'mdan. Qizil кошелёк pul chaqiradi deydilar, bilasizlarmi shuni? Shuni ichi pullardan to'lib tursa rost yamonmi? Dollarlardan. Har xil цвет i bor ekan, qarang, qora, qizil, коричневый va ko'ki bor ekan. Bular narxlari 20 ming so'mdan. CC тональный lar originali 205 mingdan, bunda lyuks kopiyasi bir ishlangan 45 ming so'mdan. Кушон тональный pudra ikkisi birda. Bunda запаска si ham bor. Originali narxlari 35 ming so'mdan. Пух li заколка lar yaxshi ko'radilar bormi? 10 ming so'mdan. Donasi 3300 dan tushadi, 3300 dan tushadi. Ish qilib bu yerda заколка larning turi ko'p. Do'konlaringiz uchun оптом olaman desangizlar, har xilidan topasizlar. Aksiyamiz 22 noyabrdan 2 dekabrgacha bo'lib o'tadi. Do'konning manzilini yana bir tushuntirib o'taman. Ko'cha tarafdan kelsangizlar, kitob do'konining ham boshidan kirasizlar, chap qo'llaringizda 16 do'kon. Darital Оптом bilan vaqtingizni ham tejang, pulingizni ham tejang.